Aka 74, 75 sant. 38 boshqa yo'q. 3 million 500 ming so'mdan dastlabkasi ichida mendan. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Saroy Optim kanalining ashaddiy obunachilari, obunachilar qadri baland, qadrli obunachilarimiz. Xudo xolasa bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida o'sha bir katta qo'y ferma 80-100 ta qo'y olib keladigan o'sha Bekjon akamiz xonadonlariga kelganmiz. Akalar videoni o'tkazmay kanalga obuna bo'lib, bittadan like shuni tirsillatib turasizlar. Akamdan narx-navolarni-yu batafsil chiroyli qilib yoritib beramiz. Qo'ydi zo'r keldi uka. Shu eski bet qo'zilar keldi dedi, chiroyli qilib yoritib beramiz aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Bekjon aka. Sog'ligingiz yaxshimi aka? Rahmat. Charchamasdan aka. Qo'ydi zo'rlarni qayerdan topib kelyapsiz aka obunachilarga? Zo'rlarni obunachilar uchun topib kelyapmiz. Xudo xohlasa- Yana so'rasa, yana bundan zo'rlarni topib kelamiz. Xudo xolasa bir partiya qo'chqor, ikkinchi partiyaga zo'r sovliqlarimiz bor. Videoni o'tkazmay oxirigacha ko'rishsin. Qo'chqor sovliq qilib, narxini qulay qilib chiqarib beramiz. Xolos aka, gap yo'q, o'zingizni oldi aka. Bizni obunachilarimiz mana kanal yangida aka. U mekin chikin Kanalingiz yangi bo'lsa, yanada pulini yengil qilib qo'yib beraman. Bo'ldi. Oxirigacha ko'rishsin. Bo'ldi aka, men Qo'chqorlarni o'zingizni ko'rsating. xudo xolasa Bo'yini o'zingizni oldik. ko'rsating, Uzunligini ko'rsating qo'chqorlarni. Xolosa qo'chqorlar udori kelibdi obunachilar hammasi tikka dumba, oyoq qo'llari, kastaklari ham o'ta udorlardan kelibdi. Obunachilar videoni o'tkazmay turasizlar, narx navozini ham qulay qilib beraman deyapti akamiz. Xudo xolasa aka, o'zingizga ishonib, chiroyli qilib mana syomkani boshladik-da aka. Xudo xolasa necha oylik bular soni nechta birinchi aka? Bu bularni soni Boburjon 30 dona. 30. Yosh oyligiga keladigan bo'lsam, yosh oyligi 7 oy. 7 oyda tepasi ham почти. Xudo xolasa yemini yeb turgan variantidan ekanda aka bular, a, eski bet. Yemini yeb turgan variantda. Почти o'zi eski betga o'tdi. Eski bet ekanda haqiqa. Bu qo'zi emas aka mana basharalardan ham bunday obunachilar bir bunday ko'ringlar. Qo'yni bilgan qo'yni tanigan odam aka o'zi bilib bo'ldi bu qo'yni. Oyoq qo'llari ham zo'r ekan aka. Bo'y bo'y bastlarini ham Bo'y basti, hamma yo'g'ini o'lchab beramiz. Bo'y bastini ham o'lchab syomkada ko'rsatib Xudo- o'tib ketamiz. Xudo xolasa obunachilar aka bo'lmasa bitta ikkita bo'ylarini o'lchab beraylik aka. Bo'ldi Boburjon. Bo'yini bo'yini o'lchab beraveramiz. Qaysisini ko'rsatsa o'lchanaveradi. Bo'ldi aka bu shu bo'yini o'lchab metrda akangchi. Metrda. Haqiqiy obunachilar mana orqa boshlari ham, oyoq qo'llari ham udor narsalar. Aka mana metr. Metr beravering bo'lma. Hop. 72 santimetr aka. 72 sant. 72 santimetr. Obunachilar 60lik, 55lik qo'zi emas bu. Mana metrimiz. Aka 74, 75 santimetr. Qo'chqorni udori ekan. Xudo xolasa o'tkazib aka bu bir qo'ra yurgan shekilli quloqlaridan eni ham bir xil a. Ellari ham bir qo'ra, bir cho'ponni qo'yi Boburjon. Aka bular narx-navosi qiziqda, dangariga to'rtta tuyoq bitta kallada. Narx-navosi, Boburjon, sizni obunachilaringiz uchun qo'ydi kelib, tepasiga kelib ham ko'rishsin. Lakassalar tashlab beramiz. Lakassalarni ham tashlab beramiz. Unaqa haligi kalta, bo'yi past, kichkina qo'ymas Boburjon. Kelib ko'rib olishsin. Jonivorlar ko'ring. Sifati, Obunachilar. hamma yo'g'ini ko'rib olishsin. Bosora degan joyi ham ekan aka. Qo'y zakon gap yo'q aka. Qo'yni bunaqasini o'zim ham syomkaga chiqarganim yo'q edi-da, realность aka. Ochig'ini aytaveraman. Lekin zo'ri kelib qoldi, balanddan kelmak. Yengil yengil ish qilaylik. Balanddan kelmaymiz Boburjon, bitta narx gapiraman. Qo'lni bering Bitta aka. narx yo'lida ketaveradi. U 4,5 46 yo'q narsa. Buni bo'yi salkam shah bilan baslashadi. Unaqa bunaqa gap so'z kerak emas Gap yo'q. Boburjon. Buni 4 million 200 mingdan bir joyga olishsin, kelishtirib. 4 million 200 ming 4 so'm. million 200 ming so'mdan. Menga Yana qarang. telefon qilishsin, ozgina yana kelishadigan joyi bor. Men shu yerda o'tib berib Kelishtirib qo'yaqan, bo'lmasa obunachilarni ham qiynamay. Gap yo'q, so'rashmaydi aka. Dangal obunachilarimiz mardda, gap yo'q, uka otangga rahmat. Rahmat Boburjon, 50 ming unaqa haligi qilib o'tmayman. 100 mingdan o'tib beraman. 4 To'rt- million 100 ming so'm. Bir baraka, to'rt Bir joyga hammasini bir tortdim degan odamga 4 million 100 ming Aka, lekin menga qarang, 4 million 100 ming so'mdan real narsa. Telefon qilgandan keyin uka maslahat qilib olay, uyida bu uyida degan Yo'q, gap. yo'q, unaqa gapsiz yo'q. Telefon qilib menga obunachilar telefon qilib qaysidir bittalar hoji buvami, yo'qsa ukami, akami telefon qilsin. Uka 30 ta qo'yingizni bir joyga oldim deyishsin, bir joyga ketaveradi. 4 million 100 ming so'mdan ketaveradi hammasi. Gap yo'q. Obunachilar nomidan aka otangizga ming rahmat aka. Qo'zini zo'rini olib kelibsiz. Lekin aka 4 million 100 ming so'mdan real arzon joyi akalar bosib yuboradigan joyi. Bosib yuboradigan joyi keldi obunachilar. Olib borib shuni bir kesa, yarim kesa kepak yemini berib, chiroyli qilib boqasizlar. Ertagiga mana shu qo'ylar. Xudo xohlasa aka qurbonlikdan keyin 4,5 bo'lib ketadi. Real har yil bo'lib kelgan narsa ham. Qurbonlikdan keyin buni narxi ko'tarilib ketadi. Qo'yni Boburjon ko'rsatdingizmi? Bitta ha aka bitta chiroyli qilib mana Mana Boburjon qo'yni ko'rdingiz a? Videoga ham mana olinyapti. Qo'yni sifati, hamma yerini kelib Sorti zo'r, ko'rishsin. gap yo'q. Sorti. Tepasida o'zim Sizni turibman. Obunachilaringiz uchun. Sizni obunachilaringiz Yana uchun o'tadan mana joyi bormi? olishsin. Yana 100 ming so'mdan o'tib beraman. 4 million so'mdan bir joyga ketaveradi hamma. Bir bir aka 4 million so'mdan. 4 million so'mdan kelib Obunachilar olishsin, endi- qo'yni sifatini ham ko'rsin. Endi bosmasalaring O'ttizta terilgan xil qo'y. Dumbalari, uzunligi, hamma joyini ko'rsin. Bir qo'l kelib ko'rishsin. Ammo obunachilar 5 minut o'ylanib qolsalaring ham qo'y sotiladi. Qo'y sotilib ketadi. Ammo bosib yuboradigan joy, realni bosib yuboradigan joy 4 million so'mdan aka bitta ikkitalabga kelishtirib berasiz. Bitta ikkitalabga ham kelishtirib beraman. Yo'lini qilib Telefon berasiz. qilishaversin, yo'lini Gap yo'q qilib aka, otangizga kelishtirib rahmat. beraman. Obunachilar qo'llab-quvvatlab turasizlar. Mana bunaqa arzon qo'ylar Saroy Optim kanaliga chiroyli qilib chiqaveradi. Akalar, ikkinchi partiyalarimizga shu ojizalaridan, kashtanglaridan hammasi irg'achi dedingiz a, Bekjon aka? Hammasi irg'achi Boburjon. Aka soni nechta bulardi? Buni soni Boburjon 30 ta. Soni 30 ta. Hammasi irg'achi aka. Ko'ringlar obunachilar. Kashtan, kashtan sovuqlari. Sarig'i ham bor ekan bir dona. ham bor. O'zini zo'rlari ekan. Oyoq qo'llari ham, dumba boshlariga ham e'tibor beringlar. Ertaga qo'chqor ham qiynalmaydi. Kassaklariga ham mana. Hosilga ham unaqa sovliqlar emas. Dumdoshlarni ham. Va xohlasa qo'y qilaman degan obunachiga Bekjon aka Qo'y degan obunachingizga Boburjon kelishtirib narx qo'yib beraman. Olib, boqib maza qilishsin. 5-6 yil emas, bir ancha yillar qo'y qilib maza qilib boqib yurishadi. Xohlasa obunachilar hisarini, zo'rini, liderini olaman degan obunachiga tavsiya qilamiz. Hammasi tikka dumba ekan. Ko'zing. Bunda bir dona sarig'i bor Boburjon. Bir dona sarig'i bor ekan. Kashtanglari ko'p ekan aka. Hammasi kashtan. Mana bir qator 350 ta. Qator ko'rishsin. O'zlari dumba boshi, sifati, hamma yerini bir qator ko'rishsin. Sorti ham toza. Eng qizig'i bor. Bitta atar, bitta qo'ton yurgan ekan. Hammasini ko'ring qulog'ini. Hammasida jicha-jicha mantrobkasi bor ekan aka. Hammasini iyini haligi hamma yo'q. Azna azdan aka. Ozginadan oling. Xudo xohlasa ishqiboz bo'ladigan narsalar ekan. Obunachilar niyat qilib, niyat qilgan obunachimizni xonadoniga kam 10 ta bo'lsin. 100 talab, 1000 talab boqish nasib qilsin. Obunachilar buni qo'ydi boru. Olib boqqan inson boru buni irg'achini juda yaxshi biladi. Ertagiga boru obunachilar shunday ko'ziga bitta qo'chqorni qo'shib terilib turishini ko'ring. Qo'chqorni shunday qo'shib turib, bo'g'az qilib qo'ysangiz ham narxi 8 million, 10 million bo'lib ketadi bu qo'zini. Hocam uni kashtanni qarang. O jonivorni ko'ring, obunachilar. Sifatini ham qarang. Eng aka gazi ham uzun narsalar ekan aka bulardan. Oyoq qo'li ham uzun, gazi ham uzun narsalar. Aka, shu sariqni ham bir donasini ham tushunchi. Bir dona sariq. Qo'yda aka tanigan odam bu qo'yga maqtash kerak emasda. Sariqni ham qarang, sifatini. Sarig'i ham aka irg'achi ya. Sariq ham irg'achi mana. Obunachilar sarig'i ham irg'achi. Xudo Ancha xohlasa muncha arashan qo'ydan kuchli Boburjon bu sariq ham. mana sariq qo'ylar, Solishtirib ko'rib olishaveradi. sariq qo'ylar aka 700 dollar, 800 dollar Yo'q, o'tishyapti bizda donaga. unaqa emas uka. Bizda sariq bo'lsa, u falon ming dollar bo'lib ketmaydi. Xudo xohlasa aka chiroyli narxini qo'yib berasiz. Narxida ketaveradi. Mana shu kashtanlar narxida ketaveradi. 30 tasini bir joyga uka gap yo'q. Gap so'zing ham zo'r bola ekansan, otangga rahmat. Qo'ydi chempionni olib kelibsan degan bilan shu duo qilishadi-da aka. Nechi puldan qilib Zo'r berasiz? narx qo'yib beraymi? Mana sovuqlog'i. Yengil qo'yib bering. Kelib, ben Bo'ldi ustiga bering. kelib ham ko'rishsin Boburjon. Aha. Mana qo'zini sizni obunachilaringiz uchun 4 million 39 yo'q narx. Bir joyga olishsin 30 tasini. 3 million 800 ming so'mdan beraman. Aha. И ichida dastavka qilib ham beraman. Kelib mana solishtirib 3 million 800 ming so'mdan 3 million 800 ming so'mdan mana ketaveradi. Realni narxi aka. Realniy narxi. Xudo xohlasa. Bizni oldi qochdi gapi yo'q. Obunachilar 3 million 800 ming so'mdan nima deyapti? Qo'zilar. Kuziga borib, xotirjam qo'chqor qo'shasiz-da bu. Kuziga borib qo'chqorni qo'shishaveradi, kuziga qochaveradi. Qo'chqor qo'shmasangiz o'zi qo'chqorni qidirib ketib qoladi bu uydan, ha aka. Xudo xohlasa. Qo'chqorni ketishaveradi. Aka, 3 million 800 ming so'mdan real arzon. Endi xayri kami. Hali barakasi bor-da. Xudo xohlasa xayri kami bor, sunnati bor narsani aka yaxshi bo'ladi. Barakasi o'zi bu sog'liqlar hammasi baraka. Lekin jichapcha o'tib bersangiz bor zo'r bo'lardi aka. O'zi zo'r narx qo'yib berdim bu sog'liqlarga. 3 million 800 ming. Mana o'zim ham savdoda yuraman aka, 4-5 yildan bilaman, narxi zo'r aka. Lekin jicha-picha kamini qilib qo'ysangiz bor, yanada zo'r bo'ladi aka. 3 million 800 ming so'm. Bo'ldi bering. Boburjon, sizni kanalingizdan telefon qilib, Bekjon Saroy Optimdan. Saroy Optimdan telefon qilyapman. 30 tasini bir joyga olaman desa, 3 million 700 ming so'm. Bor mana 3 million 700 ming so'mdan real narxi aka. So'mdan realniy narx. Obunachilar bunaqa narxda xudo xohlasa boshqa kanal yo bir bozor mozorda ham topish qiyinmi deb o'ylayman-da. 3 million million ustiga kelib ko'rishsin sog'liqlarni. 3 million. Bunaqali videoda katta ko'rsatib ya boshqa emas. Ustiga kelib ko'rishsin qo'zilarni. Ko'rib keyin olishsin. Lakatsiyalar tashlab berasiz. Lakatsiyalar tashlab beraman. Kelib ko'rishsin. Obunachilar tepasiga yeb ko'ringlar, realni. Akamiz haqiqiy katta-katta chiroyli qilib gapiryaptilar. Chiroyli qilib duo qilib qo'yasizlar. 3 million 700 ming so'mdan real arzon joyi. 30 tani bir joyga olsa aka dastavkalarini ham chiroyli qilib berasizlar. Dastavkasi ham mendan, Boburjon, 3 million 700 ming so'mdan 30 ta bir joyga oldim uka deyishsa, dastavkasini ham o'zim qilib chiqarib beraman. Gap yo'q aka, otangizga rahmat. Obunachilar, bundan keyingi partiyaga puli yengillaridan videoni o'tkazmay oxirigacha tomosha qilib turinglar. Obunachilar, 3-partiyalarimizga yanada puli yengil, yanada udor sifat sorti zo'ridan. Aka buni soni nechta, Bekjon aka? Boburjon, buni soni 23 dona. 23. Ichida 6 ta sovlig'i bor. 6 dona Qolgani ko'paysin. qo'chqor. Qo'chqorlari ham aslini olganda 3 million 700, 3 million 800 lik qo'chqorlar. Eng kichkinasini narxida qo'yib beraman, shunaqa qo'chqorlarni ham. Kelib ko'rishsin. Gap yo'q aka, Bo'lsa o'zingizni ajratib oldi aka. syomka qilib tashlab ham beraveraman, telefon qilishsa. Chiroyli qilib aka, xato Chiroyli kamchilik qilib. bo'lsa obunachilar, xudo xohlasa uzr so'raymiz. Chiroyli qilib endi hali telefon qilishsa, ishni bitirib berasiz aka, qo'ldan kelganicha. Telefon qilishsa, qo'ldan kelganicha bitirib beramiz, xudo xohlasa. Obunachilar, aka buni 23 tasi bo'ybasi necha aka? Bularni bo'y basti Boburjon. Buni ichida bo'yi 70 ham bor Boburjon. 70 dan ozgina pastrog'i ham bor. Realni turib, to'g'ri turib, to'g'ri gapirish kerak. Bo'yi 70 chiqadigan qo'chqorlarim ham bor. И ichida 6 ta sovlig'im bor. Aka? Shu sovliqlarni bo'yi ozgina pastroq. Qo'chqor qo'ylarni ko'rdik, gap yo'q, sifati ham, sorti ham aka yoqdi. Ma'qul keldi-da aka, o'zimga ham, didimga ham yoqdi. Lekin narxini keyin qo'lni bering aka, chiroyli qilib yoritib bering aka. Boburjon. Yo'q, u unaqa 37, 38 boshqa yo'q. 3 million 500 ming so'mdan dastavkasi ichida mendan. 100 ming so'mdan aka qarang, 36, 37 deganingizni so'rardim. 3 million 500 ming so'mdan realni arzon joyi, gap yo'q aka. Hop, duo qilishadi, lekin hammasini bir ko'tarim bo'lsa, xayri sunnat kamini qilib beradi. Yana qilib beraman. Ha, bonus qilib aka, chiroyli Bonus qilib. qilib beraman. Obunachilar, haqiqiy mana sizlar uchun izlab qidirib topdim 3 million 500 ming so'mdan. Mana qo'chqorlar nima deyapti, obunachilar? Olinglar mana bosib yuboradigan joyi. Faqat mana shu puli arzon, sifat zo'rlari shu Saroy Optim kanalida chiqadi. Kanalni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rib, layklarni bosib, duoda qo'llab-quvvatlab turasizlar. Obunachilar, xudo xohlasa keyingi syomka, keyingi haligilarimizda bir chiroyli qilib yoritib o'tib ketamiz, aka. Gap yo'q, otangizga rahmat aka.